Toshkentdagi tadbirkorlar sizlar bilan Amir akamiz o'tishi kerak edi tadbirkorlik uchrashuvini. Endi yana biz oyim o'tib oldim, ish bola yurishga ketib qo'ygani sababli. Hop, hozirda yangiliklarimiz bor, mahsulotlarimiz sizlarga yetkazib o'tishimiz kerak buni. Hop, birinchi bo'lib tadbirkorlarga biznes ko'mak degan turimiz bor, 17 milliongacha. Bu ta'minotchi orqali bo'lishi mumkinmi deyishlarimizki, yo'q. Bu faqat o'zlariga xususiy plastik karta ochiladi. Plastik kartaga tushib beriladi 17 millionga. Sug'urta asosida, sug'urta to'lovi bor. Buni kredit muddati 4 yil bo'ladi. 6 oylik yoki davlat. Endi buni nechtadan tushish mumkin grafikni desanglar, buni 6 oy 352 mingdan imtiyoz davlat boshlanadi, keyin 752 mingdan ta'minot chiqishni boshlaydi. Undan keyin mahalla loyihasi degan kreditimiz bor. Summasi kattaroq, 50 million so'mgacha. Bu kafil evaziga beriladi. Buning muddati 5 yil bo'ladi. 2 yil imtiyoz davrini 3 yil ta'minot chiqadi. Bu endi bunga yana yangi o'zgartirishlar kiritildi. Ayollarga 23%, erkaklarga 25% qo'yildi. Bundan keyin 312 qarorga asosan kreditlarimiz bor. 100 million so'mgacha YTT, MCJ tadbirkorlik faoliyatini yuritadigan tadbirkorlarga 100 million so'mgacha kredit beraveradi.